حشرات كامله. Tekshiradigan hayvonot olamini tekshiradigan apparat bo'lsa kerak, menimcha bu. Na pingvinlar. Pingvin. Okay.
Medusa dedi bana Medusa. Oddiy ko'z bilan qaraganda bir oddiy bir oq lentadan kesilgan bir narsaga o'xshaydi, lekin o'sha jonzot. Qoyil qolish kerak. Joylardan soatlab tomosha qilsa bo'ladi, endi faqat vaqtimiz chegaralangan. Bu qarang, qanchalik chiroyli. Bilmadim, telefonda qanchalik ko'rinyapti. Buni odam o'zini ko'zi bilan ko'rsa juda ajoyib. Turgun bo'lsa kerak, alohida soq qo'yibdi. Hali bu yerda ko'p deyapti. Bu narsalarni ko'rishimiz kerak.